Ma'lumki, prezidentimiz tomonidan belgilab berilgan vazifalarni amalga oshirish, yuqori malakali kadrlar tayyorlash, ta'lim sifatini baholashning standartlarini joriy etish, innovatsion ilm-fan yutuqlarini amaliyotga tatbiq etishning samarali mexanizmlarini yaratish orqali mamlakatda ta'lim tizimini isloh qilish bo'yicha izchil ishlar amalga oshirilmoqda. Qoraqalpog'iston Respublikasi To'rtko'l tumanidagi pedagogika kolleji 2019 yildan buyon samarali faoliyat yuritib kelmoqda. Bugungi kunda bu Askanda 300 nafar talabalar maktabgacha ta'lim va yordamchi tarbiyachi yo'nalishlari bo'yicha kunduzgi va sirtqi ta'lim shaklida to'lov kontraktlari asosida tahsil olishmoqda. Talabalarning aksariyati 11 sinf bitiruvchilari hamda akademik litsey va kasb-hunar kollejini tamomlagan, hayot davomida ta'lim olish prinsipi asosida kamida umumiy o'rta ma'lumotga ega bo'lganlardir. Ularga maktabgacha ta'lim va yordamchi tarbiyachi mutaxassisligi bo'yicha oliy ma'lumotli pedagoglar ta'lim tarbiya berishadi. Ko'rib turganingizdek, darslar nazariy va amaliy tarzda o'tkaziladi. Kollejda talabalar uchun barcha shart-sharoitlar yaratilgan bo'lib, kompyuter xonalari ham tashkil qilingan va bu yerda ham talabalarga kompyuterda ishlash bo'yicha o'z kasbining tajribali pedagoglari ta'lim beradilar. Darhaqiqat, bu yerda tahsil olgan o'quvchilar kollejning tavsiyanomasi bilan o'z yo'nalishlari bo'yicha oliy ta'lim muassasalarida ham ikkinchi bosqichdan o'qishni davom ettirishlari mumkin bo'ladi. Hozirda bu yerda talabalarning barchasi astoydil o'qib, bilim olishga harakat qilishmoqda. Shuningdek, ularni bo'sh vaqtini mazmunli tashkil qilish maqsadida to'garaklar ham tashkil qilinib, malakali o'qituvchilar tomonidan faoliyat yuritib kelmoqda. Shu o'rinda aytib o'tish joizki, pedagogika kollejida 2024-25 o'quv yili uchun 5-iyundan qabul jarayonlari boshlangan bo'lib, hozirda maktabgacha ta'lim va yordamchi tarbiyachi yo'nalishlari bo'yicha hujjatlarni elektron tarzda qabul qilish yo'lga qo'yilgan. Bizning To'rtko'l pedagogika kolleji maktabgacha ta'lim yo'nalishi bo'yicha o'quvchilarni 300 nafar o'quvchini ta'lim tarbiya berib kelmoqda. 2019 yildan buyon maktabgacha ta'lim yo'nalishi bo'yicha o'quvchilar o'qitilmoqda. Kollejimizda 300 nafarga yaqin o'quvchilar kunduzgi ta'lim, dual ta'lim hamda sirtqi ta'lim bo'yicha o'qitilmoqda. Bizning kollejimizda zamonaviy jihozlangan kompyuter xonalari hamda faollar zali, yotoqxonalar bilan ta'minlangan, jihozlangan. Bu yil 2024 va 2025 o'quv yili uchun kollejimizga 300 nafar qabul rejalashtirilgan bo'lib, bunda maktabgacha ta'lim va yordamchi tarbiyachi yo'nalishlari bo'yicha qabul boshlandi. Bundan tashqari, ijtimoiy registrga kiritilgan oila farzandlari, chin yetim, nogironligi bor shaxslar qo'shimcha davlat granti asosida o'qitiladi. Shuningdek, kollejda sport to'garaklari ham tashkil qilingan bo'lib, barcha sport anjomlari bilan ta'minlangan. Albatta, mazkur sport to'garagi ham talabalarning darsdan bo'sh vaqtlarini mazmunli o'tkazishda xizmat qilishi bilan ahamiyatlidir. Zero, barcha qilinayotgan sa'y-harakatlar mamlakatimizda professional ta'lim tizimini takomillashtirish, malakali kadrlar tayyorlashga xizmat qilmoqda.